Mana. Mana siz hokimiyatda siz hokimsiz. Mana xalqning muammolarini eshitasiz, to'g'rimi? Eshitamiz, eshitamiz, eshitamiz. Va hamma muammolarni eshitasiz. Eshitamiz, eshitamiz. Endi necha kunda hal qilib berasiz? Ye u. Necha kunda hal qilib berasiz? Yo, bizlar faqat eshitib o'rganib qo'yibmiz, hal qilib. Hokimiyat qayerga qarayapti? To'xta, nima muammo, nima muammo? Muammo bor. Nima? Masalan, men taksistman. Yo'lda ketsam, har doim qizil chiroqqa to'xtayman. Hokimiyat qayerga qarayapti? Qayerga qarayapti? Nima ishlamaydimi bu deyman? Masalan, men kecha telefonimni zaryadga qo'ydim. Hop, ertalabgacha 100% bo'lmagan. Hokimiyat qayerga qarayapti? Man chiman, ertalab kamash kiyib chiqdim. Kun isib ketdi. Hokimiyat qayerga qarayapti? Qayerga qarayapti? Qayerga qarayapti? Kamashdan yonib ketadi yonib. Hey, to'xtang, to'xtang, hey. Mani 2 oylik bolam bor. Qorni och, onasidan suv chiqmayapti. Hokimiyat qayerga qarayapti? Qayerga qarayapti sizlar? Sen jinni bo'lib qoldingmi? Seni osh tushdi uka. Hokimiyat seni sutingga qaramasa kerak. Yo'q, qaraydi, nima qaraydi? Hop, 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 hokimiyatdan sut ajralyapti uka. Lekin senda qalani dastdan bolaga sut yetib bormayapti uka.